Birlashgan Arab Amirliklari sarmoyadorlari Mo'ynoqda o'yin zonasini tashkil etishni taklif qildi. Gazeta.uz'ning yozishicha, Bosh prokuratura kazino tashkil etish imkoniyatlarini o'rganmoqda. O'zbekiston qonunchiligida qimor va totalizator tashkil qilish hamda pul yutuqli o'yin avtomatlarini olib kirish taqiqlangan. Mo'ynoqda kazino qurish uchun qonunlarni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Mo'ynoq Orol dengizi to'lib toshgan bir vaqtlar bandargoh shahar bo'lgan va odamlar asosan baliqchilik bilan shug'ullangan. Orol quruy boshlashi bilan bu yerdagi aholi ishsiz qolgan va ko'pchilik boshqa joylarga ko'chib ketishga majbur bo'lgan. Bir vaqtlar hayot qaynagan Mo'ynoqda hatto ichimlik suvi ham muammo bo'lib qolgan. Hukumatga Shavkat Mirziyoyev kelgach, u Mo'ynoqda hayotni yaxshilash uchun alohida e'tibor bera boshlagani aytiladi. Ko'p yillik uzilishlardan so'ng 2017-yilning yanvar oyida bu tumanga ichimlik suvi keltirildi. Shaharda gaz va chiroq ta'minoti yaxshilangan. Biroq shunday bo'lsa-da, bu yerda ishsizlik yuqori ekanligi va odamlarning sog'lig'i bilan bog'liq muammolari ko'pligi aytiladi. 2019-yilning 16-yanvarida Mo'ynoq tumanini kompleks rivojlantirish to'g'risida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, Mo'ynoq zamonaviy aeroport, mehmonxona, savdo va ko'ngilochar dam olish markazlari, selfi obyektlari, optik tolali internet tarmog'i, IP televideniyaga ega bo'lgan zamonaviy shaharchaga aylantiriladi.